Profana Canç, اولم بار شنچالی دگر اعتبار بیده شنچالی خلا قوارتا خرم شرارت لانه یادت بیرگردنیز چون رحمان اینده بگنگ اوین اوینده یگیتلر هم جانانه بیرد بارانه بیرد اویندیک البته بو فوتبول لختان کشلی بگن آمدنیز کماده لیکن bir narsaga amin bo'ling. Futbolchilarimiz, hamma shtabimiz bu o'yinga borimizni berdik. Afsuski bu sport kimdir mag'lub bo'ladi, kimdir g'alaba qozonadi. Shuning uchun shu o'yin uchun endi sizdan ham, muxlislarimizdan ham albatta uzr so'raymiz. Umidlarni, katta-katta umidlarni yetolmaganimizdan biz ham xafamiz. Lekin o'yindan keyingi biz uchun sardor yetkazdi. Shunchalik qo'llab-quvvatlar yigitlarni ko'nglini ko'tarishga harakat qilganingiz biz uchun juda muhim. Juda muhim. Albatta bu futbolchilar kelajakda shu o'zbek futbolini, o'zbek sportini yuqoriga ko'taradigan yigitlar emas. Kelajagi o'zbek futbolini. Mana keyingi mana bosqichlar, jahon chempionati, Qatarga boradigan shu yigitlarni ichida hammasi. Shu ishtiyoq bilan davom etishimiz kerak. Mana shu yigitlarni o'zi ham mana shu sizga bu tilakni yuborish niyatida mana shu biz video siz bilan aloqaga chiqdik. Shularni bir qo'yishingizda shu bizdan nima kerak bo'lsa albatta yana mehnat qilishda davom etamiz. Avvalambor assalomu alaykum. Hammajon, sizga kattakon rahmat. Mana mana shu yerda shuncha vaqt bo'lgan bo'lsa mana Sardor akamizni bizga biriktirib qo'yibsiz. Ovqat tomonlama hamma kamchiliklarimizdan bizdan xabar oldilar. Bizni chiroyli mana shu yerda yashashimiz uchun sharoitlar qilib berdilar. Avvalambor sizga ham katta rahmat. O'yindan keyin tushkun kayfiyatda o'tiruvdingiz. Sardor aka rahmatingiz yetkazdilar. Bolalar yana o'ziga kelishdi. Xudo xohlasa mehnat qilishdan to'xtab qolmaymiz. Xudo xohlasa bundan ham yaxshi chempionatlarda O'zbekiston xalqini yuzini doim yorug' qilishga bor kuchimizni beramiz. Bugungi o'yinda borimizni berdik. Qolgan borlarga ham katta rahmat aytaman va xalqimizdan va sizdan uzr so'raymiz. Assalomu alaykum aka. Mana hamma gaplar ham aytildi. Shu rahmat sizga ham qarab yordam berib, hamma taraflama yordam berdinglar. Shu o'yinga kelsak, o'yinni o'zingiz ko'rdingiz. Biz bulardan kam joyimiz yo'q edi. Oddiy o'zimizning kichkina xatolarimizdan ular foydalandi. Uje oldin sal Koreyalar bilan o'ynagan paytda sal cho'chirdi. Uje bu shu o'yindan keyin bolalar o'ziga ishonchi yana oshdi. Uje biz Koreyadan uje keyingi yana o'yinlarimizda qo'rqmasdan chiqib, bemalol g'alabaga chiqsa bo'ladigan duh oldi bolalar deb o'ylayman. Sizga ham kattakon rahmat shunchalik qo'llab-quvvatlab turganingiz uchun. Rahmat.